Biz kanalımız Kız Atmücüleri. Bugün sizce acı olgan giriginimiz var. Endilikde araba teknik sohbasını olganış üçün bizde yeni naborlarımız geldi. Bu naborlar nomi start kit deb nomlandi. Bu naborimizni Alqon platformasini o'rganuvchilar va araba teknik sohasiga qiziquvchi havaskorlar Ono R3 nabor deb ham yaxshi tanishadi. Demak, bu naborimizni boshqa naborlarga nisbatan afzalliklari nimadir? Nima uchun aynan shu nabordan tavsiya o'tish kerak yoki araba teknikani o'rganish kerak degan savollarga shunday javob berishim mumkinki, bu naborda boshqa naborlarga nisbatan qurilmalar soni jihatidan ko'pligi va aynan mana shu sohaga kerak deb o'ylagan qurilmadan chiqdi bo'lmaganligi va shularni asosida standart darsliklar tuzib chiqilganligi va bundan tashqari chet davlatlar ya'ni boshqa chet davlatlarning standartlarida mana shu robototexnika bo'yicha mana shu naborda darsliklar o'tilganligi uchun ham ushbu naborni endilikda robototexnik sohasida darslik sifatida qo'ydik. Demak, ushbu naborni o'rganish uchun sizda mana shu nabor o'zida onlayn darsliklar yozilgan disk ham mavjud. Ushbu disk ingliz tilida yozib chiqilgan videodarslar va siz bu naborni yana Facebook ijtimoiy tarmoq orqali mana shu silka orqali kirib o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Hamda ushbu naborni bizning onlayn do'konimiz orqali xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Demak, bu naborimiz to'g'risida yana keyingi videolarimiz orqali batafsil ma'lumot berib o'tamiz va onlayn darslarni ham boshlaymiz. Sizga qiziq bo'lsa kanalimizga kirib, bemalol ko'rib, robototexnikani sizlar bilan birga o'rganishingiz mumkin.